Uzatgan odam qiz tomon deydi, bir pog'ona past turish kerak. Bekorlarni yetsan. Dunyoda necha son bo'lsa, kvadrilliard degan son bo'lsa, agar o'shani yeb o'g'il o'stirgan odam bir pog'ona past bo'lishi kerak. Men o'zim kelin qilganman, lekin men bir pog'ona past bo'lishim kerak. Nimaga? Mani o'g'lim, mani qudalarimga nima qilib beryapti? To'y hasham bir katta tadbiri yoki bo'lmasa o'sha ayolini uyga olib tashlaganda birrov ko'rinib qo'yadi. To'rtta nom bilan. To'g'rimi? U qizini berdi. Qaynotasini kiyimlari bormi, qaynonasini kiyimlari bormi? O'sha uyda turadigan kichkina bola, qaynisinisi, eriniki hamma kiyimini yuvib, dazmollab, o'ylanib pokiza asrab, hamma yoni artib, surtib, sizlarga qaragan, boshqa qilgan, hamma yoni saramjon sarishta sizlab boshqa qilib, yana orada qaynonadan arzimagan narsalarga gap eshitib qolishi bor, shular anaqa qilib, o'zidan 30 yosh kichkina bola bo'lsa